Короче, mana videoni ko'ringlarda. Mani hayotim unaqa qiziq, lekin ko'rman. Maza qilib uxlashim kerak просто. И брат im mani kutib olmoqchi. Брат, брат, assalomu alaykum. Yordamingiz kerak, aka. Chigirtkadan qo'rqmaysizmi? O, ana eshik yonida chigirtka turibdi. O'shani haydab yuborsangiz. O'ldirib yubordingizmi? Hozir endi u akalari keladi endi mani yonimga. U ham mayli, mana qaranglar. Chigirtkani akasi, aka, manzilga yetavera olasizmi deydi. Mana kiramiz profiliga. Diqqat, bizda tezkor xabar: chigirtkani bosib o'ldirgan kuryer Yandex Go'da ishlashi ma'lum bo'ldi. Hozircha shaxs tasdiqlanmagan. Ayblanuvchi Farruh Sharipov iltimosidan so'ng u chigirtkani bosib o'ldirgan va uning oxirgi so'zlari kameraga muhrlanib qolgan. Chigirtkani ichi qora do'sti. O'zi bir latta chigirtka edi deydi. Bilib, press chigirtka, ona chigirtkani o'ynashi yo'qmi? U ham mayli. Ular ham mayli. Chigirtkani bobosi. Ye, bilib, pulni qarindosh chetda ekanda chigirtkani akasi yo onasini chigirtkani kundugi uni kursdoshi ham bor ekan, ey. Chigirtkani xolasini o'g'li, ye, bil. Yo, onasi kuryer chigirtka ham bormikan? Chigirtkani dadasi ekan, yo, onasi. Yo, bilib chigirtkani akasi. Ukam zo'r bola edi deydi. Advokat chigirtka, o'zim oqlayman. Rahmatli chigirtkani, albatta uni o'ldirganlar jinoyat uchun javob berishadi deydi. Advokat chigirtka. Voy, qiziq video ekan.